2021 yilning 1-aprelidan 14-aprelgacha ichki ishlar vazirligi xodimlari uchun yot g'oyalarga qarshi immunitetni mustahkamlash asoslari yo'nalishida malaka oshirish o'quvlari tashkil etildi. 2 hafta davom etgan ushbu o'quv mashg'ulotlarida 55 nafar ichki ishlar vazirligi xodimlari tinglovchi sifatida ishtirok etishdi. O'quv jarayonlariga O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi, Imom Buxoriy ilmiy tadqiqot markazi, O'zbekiston xalqaro Islom akademiyasi, Toshkent Islom instituti va boshqa mutasaddi tashkilotlarning professor o'qituvchilari jalb etildi. Ushbu o'quv kurslari davomida Islom akademiyasi o'qituvchilari tomonidan bizga Islom hamda dunyo dinlari bo'yicha bilimlar berildi. Bu olgan bilimlarimizni kelgusi xizmat faoliyatimizda harbiy xizmatchilarni o'qitish hamda tarbiyalash maqsadida keng foydalanamiz. O'quv mashg'ulotlaridan so'ng tinglovchilar bilan O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi, O'zbekiston xalqaro Islom akademiyasi manbalar xazinasi va Toshkentdagi Suzuk ota majmuasiga tashrif uyushtirildi. Malaka oshirish o'quvlar yakunida tinglovchilarga sertifikat va esdalik sovg'alari topshirildi. O'zbekiston Respublikasi xalqiga, prezidentiga sadoqat bilan xizmat qiladi.